Bularni ham olib ketasan. O'zi ish bilan bo'lib banka yopolmagandim. 100 dan oshiq banka yopibsizlar. To'rt beshtasini olib ketsam hech narsa qilmaydi. Oho, xurmolar ham zo'r pishibdi, a? Dilnur, yashik olib kelgin. Bulardan ham bir terib qo'yay. Olib ketaman. Bir yashik qilib. 5 litrga yaqin sut berar ekan, a? Allohga shukur. Bir 5 litr solib beraymi sutdan ham, Zumradxon? Yo'q, sut kerak emas. Ana guppida qilingan sariyog'lar bor, o'shalarni tayyorlab qo'ysangiz olib ketaman, hop. Anorlarni terib bo'ldingizmi? Ha, onajon, nima bo'ldi? Mana bolajonim, mana bankalar, almalar, anor hammasini joylashtirdim. Mana guruchlar nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, bolajonlarimni yeysan. Shuncha guruch beribsiz, onajon, bir Ha. 20 kilo solgan Mazza qilib yeysan, bacham, bolajonlaring bilan. Baraka toping, onajon. Sog' bo'l, salim. Shart emas edi, shuncha Baxtli o'zim bo'ling. olardim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sekin buni ham joylashtiramiz. Oyijon, uydagi hamma narsani tashibsizki mashinaga. O'zingiz ham bir ikki oy borib yashab keling bo'lmasa.